Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Demak, darslarimizni davom ettirgan bo'lamiz. O'tgan dar o'tgan safargi darslarimizda biza primary key va foreign keylarni, ya'ni asosiy kalit va demak tashqi kalit, yordamchi kalitlarni ko'rib chiqqandik va darsimizning so'ngida ularning ishlatilishiga misol tariqasida ikkita jadvalni bir-biriga bog'lab, yakuniy natijani bitta alohida qo'shimcha jadvalda yaratib chiqazgan edik. Ma'lumot ishimiz davomida demak ma'lumotlar ombori ko'rishimiz mumkin bo'ladiki, bitta jadvaldan emas, balkim bir qancha jadvallardan tashkil topgan hisoblanadi. Va demak bizadan so'ralayotgan yoki bizga kerak bo'lgan ma'lumotlarni biza o'z navbatida faqatgina bir jadvaldan emas, bir qancha jadvallarni demak yig'indisidan bir-biriga o'sha jadvallarni qo'shib, primary key yoki demak foreign key va primary key yordamida bir-biriga qo'shib bizga kerakli bo'lgan demak jadvallarni hosil qilishimiz mumkin bo'lar ekan. Va bitta narsani yana qaytadan yodingizga solib o'taman. Biza joinlar orqali demak tashkil qilgan jadvalimiz, so'rovimiz orqali chiqib kelgan jadvallar vaqtinchalik jadvallar hisoblanadi va u asosiy ma'lumotlar omborimizda hech qanaqa demak qo'shimcha jadvalni yaratmaydi. Balkim ma'lum bir demak ma'lum jadvallardan bizani o'sha so'rovimiz yordamida hosil qilingan vaqtinchalik jadval hisoblanadi. Xo'p, darslarimizga qaytadigan bo'lsak, bugungi darslarimiz joinlarni demak yanayam demak batafsilroq ko'rib chiqish hisoblanadi va bu joinlar uchun bag'ishlangan darslarni demak darslardan biri hisoblanadi. Joinlarga faqatgina bitta dars emas, bir qancha darslarda demak murojaat qilamiz. Joinlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak bugungi ko'radigan joinlarimiz demak 3 ta join hisoblanadi. Aslida ularning turi ham unaqa ko'p emas va asosiy eng ko'p ishlatiladigani demak inner join. O'zimiz o'tgan safargi misol tariqasida ko'rsatganimiz filtr yordamida yoki join on deb yordamida o'tganimiz inner join, left join va full join. Ularning bir-biridan qanaqa farqi bor? Demak, ular qanaqa qilib so'rovlar orqali demak natijaga erishiladi. Bularni hozir hammasini ko'rib chiqamiz. Bundan tashqari mana bu yerda keltirilgan ham inner join, left join va full joindan tashqari bizada right join bor. Right join juda kam holatlarda ishlatiladi va SQLite 3 ta. Demak, bu bizada qo'llab-quvvatlanmaydi. U demak left joinni g'ir teskarisi. Ya'ni left joinda e'tibor bergan bo'lsanglar, chap tomonda bitta jadval, o'ng tomonda bitta jadval turgan bo'lsa, left joinda faqat chap tomondagi qiymatlarnigina oladi. Right joinda bo'lsa, xuddi shuni teskarisi. O'ng tomondagi jadvalda barcha qiymatlarni oladi, chap tomondagisini faqat o'ng tomondagisi bilan mosgina bo'lgan qiymatlarnigina oladi. O'shaning uchun uni ko'rib chiqmaymiz. Va darslarimizni bosqichma-bosqich hozir misollar tariqasida ko'rib chiqishni boshlaymiz. Demak, birinchi ko'rib chiqadiganimiz joinimiz inner join yoki joinni o'zi deb hisoblanadi va bu yerda men demak Chinookdan tashqari o'zimiz uchun tushunarli bo'lgan demak ikkita jadvalni oldim. Demak, kitob va muallif degan ikkita alohida bizada aytaylik jadval bor va bu jadvallarimiz ikkalasi ham demak ikkitadan ustundan iborat va har biri bir qancha qatordan iborat. Demak, kitob demak bizada jadvalimiz kitob nomi degan ustundan iborat va u kitobning demak nomlarini demak o'zida mujassamlashtirgan. Muallif ID bo'lsa, demak shu kitobni yozgan insonlarning demak IDlaridan tashkil topgan hisoblanar ekan. Muallif degan jadvalimiz bo'lsa, muallif ID degan yana o'zini unikalniy raqami bor. Bu bizada demak primary key deb bo'lib hisoblanadi va mualliflarning nomi mavjud. Xo'p, o'tgan darsimizga qaytariq sifatida demak bitta narsani aytib o'taman. Muallif jadvalimizdagi muallif ID va kitob jadvalimizdagi muallif ID demak ustunlari o'zaro bir-biriga demak bir xil qiymatlarni qaytaradi va bu yerda qaysi biri primary key, qaysi biri demak foreign key ligini demak ko'rsatish maqsadida aytib o'tishim mumkinki, muallif jadvalidagi muallif ID demak ustuni bizada primary key hisoblanadi. Bu noyob qiymat hisoblanadi. Bizada demak kitob jadvalidagi muallif ID bo'lsa, demak bu primary key hisoblanmaydi, balkim foreign key hisoblanadi. Bu yerda
qiymatlar qaytarilishi mumkin. Qanaqa qilib? Misol tariqasida aytaylik, Abdulla Qodiriy ikkita mashhur asarini hozir aytib o'tishim mumkin. Demak, uni mualliflik idsi demak bir bo'ladigan bo'lsa, demak o'tgan kunlar unga tegishli bo'lishi mumkin va demak aytaylik bu kitob demak jadvalimizni davom ettirsak o'tgan kunlar va ikkinchi keyin asarim eng mashhur asari demak Mehrobdan chayon asari ham bo'lishi mumkin mana Kichkina shahzodadan keyin va uni muallif hadisi ham bir bo'ladi o'z navbatida. Undan keyin Obid Ketmon bo'lishi mumkin. Demak, u yerda ham demak mana shu jadvallar davomida Obid Ketmon bo'ladigan bo'lsa, muallif hadisi yana bir bo'ladi. Lekin bu yerda Abdulla Qodiriy bir marta qaytarilgan hisobiga boshqa demak mualliflar jadvalida boshqa bir aydili demak qiymatda uchratishimiz mumkin emas. Chunki bu yerda Premier 2 mualliflar jadvalida, kitoblar jadvalida esa muallif idsi bizda foreign key bo'lib hisoblanadi. Premier 2 yoki foreign keyni demak qaytadan yana mabodo yodingizga solmoqchi bo'lsanglar, undan oldingi darsimizga men havola qoldirib o'taman. Demak, shuni ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Xo'p, demak qanaqa bo'ladi? Demak, bizda aytaylik, inner join orqali ikkita jadvalimizni birlashtirmoqchimiz va bu ikkita jadvalni qaraymiz. Bizda demak, shunaqangi bo'lishi kerakki, ikkita jadvalimizda ham mavjud bo'lgan qiymatlarni birlashtirish kerak. Yani bu yerda birlashtirish uchun qiymatimiz bizda faqat muallif ID degan demak ustunimiz hisoblanadi. Va bu yerda e'tibor bergan bo'lsanglar, muallif IDlari 1, 3, 2, 4 bor va 8 bor. Muallif jadvalimizda esa 1, 2, 3, 4 5, 6 bor, lekin 8 yo'q hozir. Va bularni birlashtirib o'tganimizda, demak, o'zaro bir-biriga teng bo'lgan qiymatlarni, demak, muallif jadvalidan olib kelib qo'yamiz va kitoblar jadvalidan olib kelib qo'yamiz. Mana shunda, demak, inner join bo'lib bizda jadvallarimiz birlashtiriladi. Mana bu Kichkina shahzoda muallif ID 8 bo'lgan, demak, qiymat bizda muallif jadvalimizda yo'q. Va aksincha, mualliflar bor bizda Po'lat Mo'min va Erkin Vohidov. Lekin ularning asarlari bizning kitob degan jadvalimizda yo'q. O'shaning uchun faqat shu ikkalasida mavjud bo'lgan qiymatlarnigina olib, muallif ID jadvali bizda demak birlashtirish shart hisoblanadi. Olib kelib qo'yamiz. Va shunda bizda ortiqcha bo'lgan qatorlarni demak biz tashlab yubordik. Ustunlarni tashlab yubordik. Mana demak bizga kerak emas bo'lgan qatorlar mana bu ikkita muallif va ortiqcha bo'lgan bizga ustunni ham muallif ID ustunlarini ham tashlab yuborib turib, demak alohida vaqtinchalik demak jadvallar biz chiqazib oldik. Kitoblarning nomi va ularning mualliflari bilan demak ko'rsatilgan holatda. Endi buni kelinglar misol tariqasida demak o'zimizning Chinook ma'lumotlar ombori orqali ko'rib chiqamiz. Kelinglar misol tariqasida shunaqangi demak ma'lumotni ko'rib chiqaylikki, bizda qo'shiqlar qaysi janrga tegishliligini aniqlashimiz kerak bo'lsin. Xo'p, o'tgan safargi holatda ko'rsatganimiz demak word orqali demak filtrlash orqali ko'rib chiqmaymiz. Biz faqat join demak keyword yordamida ko'rib chiqamiz. Inner joinni, ya'ni faqat joinni o'zini ko'rib chiqamiz hozir. Demak, track jadvalidagi qo'shiqlarning qaysi janrga tegishliligini biz demak ko'rib chiqadigan bo'lamiz. Xo'p, bizda demak qaytadan hozirlarga qaytaraman. Bizda demak track jadvalimizda demak track idsi bor ekan, name bor ekan, album id, media type bor ekan va genre id, composer, millisecond, bytes, unit price bor. Va genre tablitsa jadvalimiz bor. Bu yerda genre idsi bor va name bor. Endi sizlarga tushuntirib o'tadigan narsamiz, demak bu yerda ikkala jadvalimizda ham genre id bor. Genre id demak track jadvalidagi genre id bizda foreign key hisoblanadi, ya'ni havola. Asosiy genre jadvalimizga havola tariqasida ishlatiladi. Genre jadvalimizdagi genre id bo'lsa, demak primary key hisoblanadi, ya'ni noyob qiymatlarnigina ko'rsatadigan jadval hisoblanadi. Hozir ikkala jadvalni ham alohida ko'rib chiqamiz va yakuniy demak join orqali ikkalasini birlashtirib ko'ramiz. Xo'p. Uning uchun demak ma'lumotlar omboriga kirib olamiz. Buni bu yoqqa qo'yib turamiz. Xo'p. Demak table qo'yamiz va demak tables demak select qilamiz. Demak
bizada track ID kerak bo'lsin va bizada name kerak bo'lsin. From tracks degan jadvalimizdan demak limit 5 ta deylik, boshiga 5 ta limit, boshiga 5 tasi kerak bo'lsin. Mana bu yerda demak tracklarimizni nomi va track ID'si va aytaylik genre ID'si ham kerak bo'lsin bizga. Name va genre ID'si kerak bo'lsin. Mana genre ID'si demak boshidagi 5 ta trackimizni har bittasini janri demak birinchi ID'dagi janrga teng, demak birinchi ID'dagi janrni olar ekan. Endi janr tablitsasini ham ko'rib chiqamiz. Janr tabletsamizda ikkitagina ustun bor edi. Xo'p, demak select qilamiz. Genre ID demak va janrimizda bizning nomi bor ekan. Name from genres. Genres to'g'ri yozdimmi? Genres xato yozibman. Mana bu yerda genres yozamiz va buni o'zini ko'rsatamiz. Demak bizda 25 ta janr bor ekan va ularni har bittasi mana birinchi demak janr ID'si rock ID'si 1 ekan, jazzga 2 ekan, metallga 3 ekan va hokazo ekan. Endi 25 ta janrimiz, qancha trackimiz bor edi? Adashmasam 412 tamidi. Yo, adashmayapmanmi? Hozir ko'ramiz. Count deymiz, ha. Yulduzcha qilib turib 3503 ta demak bizda trackimiz bor ekan. Hozir endi bu ikkalasini birlashtiramiz join orqali. Xo'p, nima qilamiz? So'rovimizni yozishni boshlaymiz. Select har doimgidek va bizga kerakli bo'lgan ustunlarning nomini yozamiz. Uning uchun hozir demak bitta aliasdan ham foydalanamiz. Hozir uni tushuntirib o'tamiz. Track jadvalimizni T deb yozib o'taylik va track jadvalimizdan bizga mana jadvalimizni olib kelamiz. Track ID kerak bo'ladi. Track ID kerak emas, name kerak bo'ladi. Demak bizda va genre ID kerak bo'ladi bizda. Xo'p. Trackdan demak name'imiz kerak. Name demak s track name deymiz va genre ID qilamiz. Track tabletsamizdan demak genre ID qilamiz. Genre ID va ikkinchi jadvalimiz hozircha mana from deylik. From demak tracks s t deb yozib qo'yaylik. Mana shu yerda track jadvalimiz t deb demak alias oldi. Va shuning uchun mana bu t degan demak aliasdan genre ID ni olib kelgan va demak t degan ya'ni tracks tabletsamizdan name degan demak ustunni olib kelgan degan buyruq bo'ldi hozir mana bu yerda. Name deb o'tib ketsak ham bo'lardi. Unda muammo kelib chiqishi mumkin. Qaysi joinda muammo kelib chiqishi mumkin. Qaysi name olishni bilmaydi. Trackdagi name olaymi deydi, demak genredagi name olaymi deydi. O'shaning uchun demak bu yerda demak tablitsaning nomi nuqta demak o'sha jadvaldagi tabletsadagi demak ustunning nomini yozamiz. Va jadvaldagi demak hozir faqat bitta jadval bo'ldi va o'sha jadvalimni men track deb yozib o'tirmadim-da, qisqartmasiga t deb yozib qo'ydim. So'rovim oson bo'lishi uchun, uzun bo'lib ketmasligi uchun. Va endi buni join qilaman. Kim bilan? Join qilaman. Demak birlashtiraman. Demak genre degan demak bizda mana bu jadvalim bilan birlashtiraman. Genres degan jadvalim bilan birlashtiraman. Genres sg qilib demak j degan tablitsa bo'lsin. On deyman. Bizda birlashtirish sharti bizda demak birlashtirish sharti bizda genre ID ikkalasi bir-biriga teng bo'lishi kerak. Ya'ni
track jadvalimdagi t nuqta genre id teng bo'lsin deyman. g nuqta ya'ni genre tabletsamdagi genre id ga teng bo'lsin deyman va boshidagi limit 10 ta deyman. Limit 10 ta deyman va hali so'rovimni yakunlamay turaman. Esinglarda bo'lsa, selectda faqat ikkita qator ko'rsatdim. Track jadvalidan name oldim va track jadvalidan genre id oldim. Lekin genre jadvalidan hali hech nima olmadim. Shuning uchun, demak, genre jadvalimdan ham ikkita narsa oling. Birinchisi genre id oling. Genre id va ikkinchisi, demak, j deymiz, nuqta, demak, name olamiz. Mana bu e'tibor bergan bo'lsanglar, track jadvalida ham name bor va genre jadvalimda ham name bor. Hozir name deb yozib qo'ysam, so'rov bilmaydi qaysi jadvaldan name degan ustunni oladi deb. O'shaning uchun j nuqta name qildim. Ya'ni genres degan jadvalimni name tablitsasini olib kelgan va uni nomlagin as deyman. Alias yana beraman. Genre name deyman. Xuddi shunaqa name foydalanganim, faqat track name qilgandim va boshiga 10 ta qatorni olib kelgan. So'rovim tugadi. So'rovimga e'tibor bersanglar, demak select olmoqchi bo'lgan, demak birinchi ustunim, ikkinchi ustunim, ikkalasi demak track jadvalidan va genre demak jadvalimdan ham xuddi shunaqa ikkita ustun oldim. Genre id va genre name oldim. Xo'p, keyin from dedim. Track jadvalidan olgin st, ya'ni t deb nomlab oldim, mana bu yerda chaqirish oson bo'lishi uchun. Va join qilgan uni genres tablitsasi bilan. Buni ham xuddi shunaqa alias bilan g qo'yib oldim va 10 birlashtirish sharti, demak track jadvalidagi genre id, demak genre jadvalimdagi genre id ga teng bo'lsin va boshidagi 10 ta menga qiymatni bergan dedim. Xo'p, enter bosadigan bo'lsam, ko'rsanglar, demak boshidagi 10 ta demak trekkim barchasi faqat rock demak janrga tegishli bo'lgan qo'shiqlar ekan. Mana bu demak inner joinga misol bo'ladi. Hozir buni ikkalasini nimaga qoldirdim? Demak birlashtirish sharti menga haqiqatan birligini ko'rsatish uchun. Aslida buni olib tashlasam ham demak qiymat o'zgarmaydi. Mana bularni olib tashlayman. Qiymatimiz bizada o'zgarmasdan xuddi shunaqa chiqadi. Biz hozir demak inner join yoki joinni o'zini ko'rib chiqdik. Bu bizada ikkita jadvalimizdagi, demak ikkalasida ham mavjud bo'lgan qiymatlarni demak bitta vaqtinchalik alohida jadvalga ko'rsatib chiqarib beradigan demak buyruqni ko'rib chiqdik. Bu joinlarda demak 2 tamida, 3 tamida, 5 tamida jadvallarni demak birlashtiradigan bo'lsak ham faqat o'sha jadvallardagi bor ma'lumotlarnigina demak inner join chiqazib berar ekan. Keyingi demak bizani ko'rib chiqadiganimiz demak left join hisoblanadi. Left joinni inner joindan farqli ravishda demak qanaqa tushuntirsak bo'ladi? Demak birinchi jadvalimizdagi chap qo'ldagi demak birinchi eng qo'shayotgan jadvalimiz ikkinchi qo'shilayotgan jadval bilan birlashtiradi va yakuniy demak jadvalda birinchi jadvaldagi barcha qiymatlar chiqadi va ikkinchi jadvaldagi demak faqat birinchi jadvalga mos tushadigan qiymatlarni to'ldiradi, mos tushmaydigan qiymatlarni 0 qiymati bilan qoldirib chiqadi. Demak aytib o'tganim, kitob va muallif degan jadvaldagi misoldan ko'rib chiqadigan bo'lsak, bizda demak kitoblar jadvalimizda demak barcha kitoblarni keltirib o'tilgan left joinda va muallif jadvalini birlashtirgandan keyin muallif jadvalida demak mavjud bo'lmagan mualliflarni faqat 0 qiymatlar bilan qoldirib kelgan. Mana kichkina shahzodaga e'tibor bergan bo'lsanglar, bu yerda mualliflar jadvalida demak uning demak muallifi keltirilmagani uchun 0 qiymatida qoldiradi. Ko'rsanglar, mana kichkina shahzoda olingan, 0 qiymat olindi, lekin demak chap jadvalimizdagi muallifligi ortiqcha bo'lgan demak qiymatlar tashlab yuborildi. Mana yakuniy natijamiz shunaqa bo'ladi. Endi buni Chinook ma'lumotlar ombori yordamida misol tariqasida ko'rib chiqsak. Left joinga misol tariqasida biza artist va albums degan jadvallarni olib ko'ramiz. Bu qanaqa bo'ladi? Artist demak mualliflar, ular qo'shiqlar aytadi. Demak ularni demak track bilan ham bog'lasak bo'ladi albom jadvali orqali va ularni demak qaysi birlaridir albomlari bor, qaysi birlaridir demak albomlari bo'lmaydi. Xo'p.
buni demak so'rovini qanaqa qilib yozamiz? Xuddi oldingidek yozib chiqamiz. Oldin mana aniqlashtirib olaylik. Demak, albums jadvalimizda bizda 3 ta dona nima bo'lsa, ustun bo'lsa, demak artist jadvalimizda demak 2 ta ustun bor ekan. Bitta sharti asosiysi demak artistlarni barchasida ham album mavjud emas. O'shaning uchun bizda artistlarni barchasini chiqarib olishimiz uchun demak artistimiz demak birinchi demak navbatda kelishi kerak. Ya'ni birinchi artist jadvalidan keyin join qilishimiz kerak albumsga. Xo'p, bu yerda ham xuddi shunaqa demak artist ID artist jadvalida demak primary key albums jadvalida bo'lsa demak foreign key hisoblanar ekan. Xo'p, jadvalimizni olib turamiz ikkinchi monitorga va so'rovimizni yozishni boshlaymiz. Jadvallarning nomi demak mana. Xo'p, select qilamiz va bizda demak artist deylik. Artist demak bizda artistning name kerak bo'lsin va albums jadvali kerak va nuqta bizda uni demak albomlari title kerak. Title mana sizlarga misol tariqasida ko'rsataman. Demak bizdan artistning nomi kerak va ularni demak chiqazgan albomlarni bizga nomlari kerak bo'lar ekan, title kerak bo'ladi. Hop, from deymiz. Demak artists s art deb yozamiz. Endi alias bilan demak art jadvalidan bu yerda demak nima qilmasak ham bo'ladi. Alias bermasak ham bo'ladi, lekin bu o'zimizda odat tariqasida shakllanishi uchun alias beryapman. Chunki bermasak ham bo'ladi deb nima uchun aytyapman? Name demak qismi albumsda yo'q va albumsdagi title qismi ham artistda yo'q. O'shaning uchun u qiyinchiliksiz, hech qanday qiyinchiliksiz bemalol ajrata oladi qaysi jadvaldan olishsa. Lekin bizda odat shakllanishi uchun demak baribir alias berib, demak qaysi jadvaldan qaysi ustunni olganini yozib chiqyapman. Xo'p. deylik va left join qilamiz. Albums qilamiz. Albums jadvaldan as album qildim. Mana album jadvalidan title chiqarib olaman va artist jadvalidan mana artist jadvalidan name ni chiqarib olaman va aytamiz demak birlashtirish sharti on deymiz. Artist jadvali demak birlashtirish shartini hozir sizlarga yana qaytadan ko'rsatamiz. Bizda demak artist id'si demak artist jadvalidagi artist id album jadvalidagi artist id'ga teng bo'lishi kerak. Artistiga demak artist id teng bo'lishi kerak. Bizda album jadvalimizdagi artist id'ga teng bo'lishi kerak va aytamiz limit 5 ta va bersak mana bizda left join orqali demak natijamizni chiqazib berdi. Hozir bu yerda limitni bermasam, demak limitni bermasam ko'rishimiz mumkin. Natijada qaysi bir artistlarda demak albomlar yo'qligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi, lekin bu juda ham katta jadval bo'ladi. Mana barcha artistlarni chiqargan va ularning albomlarining nomini bergan. Mana ba'zi artistlarimizni ko'rgan bo'lsak, demak ularda albomlarning nomi yo'q, quruq nol bilan to'ldirib ketilgan. Mana bu qiymatli. Mana bu bizda demak left joinga misol bo'lar ekan. Mana e'tibor bergan bo'lsanglar, demak artistlarning nomi va ularning albomlarini demak nomi, titlelar nomi. Ba'zi artistlarimizda demak albomlar yo'q ekan. So'rov bo'lishi mumkin. Demak, faqat albom chiqazmaganlarni qanaqa qilib topsak bo'ladi? Bu yerda filtr ishlatamiz. War demak album nuqta title is null qilamiz. Oldingi darslarimizda demak barobar null emas, is null bo'lishi kerak edi. Va mana is null
chiqazib berdi va ularning soni qancha bo'ladi? Hop, ularning soni xuddi shu. Faqat mana bu yerda count qilib qo'ysak bo'ldi. Count qilamiz. Va bizda 71 ta artistimizda demak albomlari mavjud emas va qanchasida albomlari mavjud. Is not null qilsak bo'ldi. So'rovimizda bitta dona qo'shimcha 347 ta demak bizda artistlarimizda albom bor, 71 tasida yo'q. Umumiy artistlarimizda soni qancha bo'lishi kerak? 347 bilan 71 yig'indisi yo'q, noto'g'ri. Noto'g'ri. Chunki aytaman, boshqa sabab bor. Select count all from deymiz artists. Artistlarimiz unaqa bo'lishi kerak emas, 275 ta. Lekin nima uchun bularni yig'indisiga teng bo'lishi kerak emas? O'zi boshqa narsaga hozir xayolim ketdi. Bitta artistda bir qancha albom bo'lishi mumkin. O'shani hisobiga 71 ta demak artistimizda albom yo'q, lekin 347 tani ichida nechtasi umumiy anaqa demak is null qilinadi. Bu yerda artist name hop murakkablashib ketamiz, lekin hayotda baribir kerak bo'ladi. Demak distinct qilsak, ya'ni umumiy artistlar demak 347 ta albomni nechta umumiy artist chiqazgan? O'zi umumiy, ya'ni unikalniy raqamda nechta artist 347 ta demak albom chiqazganini bilsak, demak 204 tasi albom chiqazgan ekan. 204 taga mana bu 71 ni qo'ysak, shunda 275 kelib chiqadi. Mana shunda umumiy artistlarimizning soni kelib chiqadi. Mana 204 tasi demak albom chiqazgan ekan va 71 tasi bizda albom chiqazmagan ekan. Xo'p, 3-joyinimizga o'tamiz. Endi 3-joyinimizga o'tamiz. Bu full join hisoblanadi yoki full outer join desak ham bo'ladi. Bu yerda qanaqa? Xuddi left joinga o'xshagan, lekin bu ikkala jadvaldagi barcha qiymatlarni qabul qiladi, bir-biriga mos tushganlarni demak bir-birini to'g'risiga qo'yadi va bir-biriga mos tushmaganlarga demak o'zini sherigi yo'q joylarga demak nolni qo'yib chiqadi. Biz ana misol tariqasida ko'rib chiqayotganimiz kitob jadvali va muallif jadvalini full outer join orqali yoki full join orqali birlashtirganimizda ikkala jadvalimizdagi barcha qiymatlarni demak yangi tashkil qilinayotgan demak jadvalimizga yig'ib chiqdi. Demak kitoblarning barchasi bor. Kichkina shahzodagacha muallif ID'si bor va muallif ID jadvalidagi xuddi shuni olib keladi, lekin faqat bizda kichkina shahzodani demak 8 raqamligi demak muallif ID yo'q bizda. O'shaning uchun muallif IDga 0 yozadi va muallif nomini ham 0 yozadi. Xuddi shunaqa muallif jadvalimizda Po'lat Mo'min va Erkin Vohidovning asarlari, kitoblari bizning kitob jadvalimizda yo'q. O'shaning uchun ularni demak mualliflar nomi degan ustunda bor, muallif ID'si bor, lekin muallif ID kitoblardagi muallif IDda yo'q, 00 yozadi va ularning kitoblari keltirilmagani uchun 00 deb ko'rsatiladi. Xo'p. Full joinning asosiy demak tegayotgan maqsad shu, ikkita jadvalimizni demak birlashtirish. Buni biza demak Oracle'da qila olamiz, MySQL'da yoki PostgreSQL'da qila olamiz. SQLite 3da demak full join mavjud emas, right join ham mavjud emas. Buni bu nazariya jihatida keltirib o'tdim. Misol tariqasida biz ko'ra olmaymiz. Right joinni qilish imkoniyati bor. Biz qilganimiz aytib o'tganim demak right joinni left join bilan right joinni farqi demak left joinda demak chapdagi jadvalimizdagi barcha qiymatlarni qabul qilib, o'ngdagi qiymatlarni faqat o'zaro demak bir-biriga mos tushadigan qiymatlarni olib qolsa, qolgan demak mos tushmaydigan joylarga demak 0 qiymat yozsa, demak right joinda bo'lsa o'ng tomondagi jadvalni oladi va chap tomondagi faqat mos tushadigan qiymatlarni olib turib, mos tushmaydigan qiymatlarni 0 qiladi.
muallif va kitoblar misolida ko'radigan bo'lsak, left joinda faqat hozir ko'rganimiz kitoblarni barchasini yozdi, lekin mualliflari bo'lmasa nol qiymatda qoldirdi. Endi right join ishlatadigan bo'lsak, SQL da lekin yo'q. Demak, uni PostgreSQL yoki MySQL yoki Oracle SQL da qilish mumkin. Demak, mualliflar jadvalini olib turib right join qiladigan bo'lsak, sintaksisi o'zgarmaydi. Left o'rniga faqat right deb yozib qo'yilsa bo'ldi. Demak, mualliflarni barchasini olamiz. Mualliflarni barchasini Abdulla Qodiriy, O'tkir Hoshiyev, Xudoyberdi To'xtaboyev, Pirimqul Qodirov, Po'lat Mo'min va Erkin Vohidov qilib chiqazib beradi va demak, ularni asarlarini mavjud bo'lsa agar o'zlarining to'g'risiga qo'yadi. Abdulla Qodiriyga o'tgan kunlar, O'tkir Hoshiyevga demak dunyoning ishlari, Xudoyberdi To'xtaboyevga Sarg'idevni minib, Pirimqul Qodirov yulduzli tunlar qo'yadi. Kichkina shahzodani tashlab ketadi. Antoine de Saint-Exupéry demak mavjud emas mualliflar qatorida. Po'lat Mo'min va Erkin Vohidov nol qiymati bilan qoldiradi faqat. Xuddi bu yerda demak kichkina shahzoda qolib turib, ularni muallifi bo'lmagandek, right joinda mualliflar qatorini hammasi bo'ladi. Mualliflar jadvalidagi barcha qatorlar bo'ladi. Lekin demak asarlarda kichkina shahzoda bo'lmaydi. Va Po'lat Mo'min bilan Erkin Vohidov demak qatorlari kitobnoma demak ustunada 0 qiymatlarni qabul qilib oladi. Bugungi darsimiz shu edi. Rahmat kattakon e'tiboringiz uchun va albatta demak olayotgan bilimlarni mashq qilib ko'ringlar. Bundan tashqari, videodan tashqari demak internetdan ham albatta o'zbekcha ma'lumotlar demak bemalol topsanglar bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.